Mana shunaqa joylar ham bo'ladi mana. Ограждения lar sinib yotibdi. Bitta ограждения ni qimillatib qo'ying, to'xta, bitta yaqinlashtiring, ha. Qimillatib qo'ying deyapti ограждение. Zo'r, ana bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Kalima o'girib yuraverasiz ashoq qarab. Nodirbek aka, sizni navbatingiz. Yangida bular. Qo'rquv bor. Qo'rquv bor odamda qanoti bo'lmaydi. Qo'rquvni yo'qotsangiz, qanot chiqadi. Unaqa joylardan uchib o'tasiz keyin. Nodirbek akani hozir ko'ramiz. Ikkinchi seriya, Nodirbek aka ketdi. Namangan polvoni Nodirbek aka, Namanganni qayerdan edingiz? Ichingizda yomon so'kkasiz chamasi, o'zi zo'rg'a ketyapsiz, man savol berishimni qarang. Nodirbek aka, jo'ttaga yiqilib tushing, video zo'r chiqadi. Hop, hop. Qonuniga olsa, ana yoqqa arqon tortib, arqon bilan o'tish kerak. Endi arqon kim tortadi? Bizni vaqtimiz yo'q-ku, biz pul ishlashimiz kerak. Bo'ladi, tamom.